Shahriyorga bironta tushuntirib ayt. Man aytolmayman lekin. San ayt. O'zingga tushunib aytolmayman. Endi qanday aytaman? Bo'pti, bir aytib ko'raman. Jo'ra, gulni hidi qanday? Zo'r hidi. Zo'r, a? Ha? Ana qo'ng'izni hidi qanday? O'sira qo'ng'izni? Ha. Sassiqda u. Sassiq, a? Oldin sen qilasan, a? Sassiq ketadi. Tushundingmi? Nimani tushunishim kerak man? Ya nimani tushunishim kerak man? Tushunmadim. Borsang. Shahri, Hop, cho'milib chiqqaningda qanday hid keladi? Shirin, приятно. Zo'r hid keladi. Ay, Bir hafta cho'milmasangchi, sassiq hid kelar конечно. Sasib ketadi, to'g'rimi? Ha. San qachon cho'milding? 6 kun bo'ldi man cho'milganimga. Tushunding, a? Nimani tushunishim kerak man, tushunmayapman. Ha? Yo nimani tushuntirmoqchisizlar menga? Tushunmadim. O'zim aytay. Iltimos. Jo'ra, gul bilan dengizni hidi qanday? Вообще приятный bo'ladi-ku. Mana shu gul bilan dengizni hidi kelib turadigan Maliza degan dezodorant eshitganmisan? Yo'q. Bu Italiyada ishlab chiqarilgan. 24 soat terlatmaydi, kiyimda iz qoldirmaydi. Mana bu zalga chiqqan payting ham ishlatsang bo'ladi. Teriga juda bir foydali. Faqat buni Uzumdan заказ qilsang bo'ladi. Jo'ra, bu senga подарка. Yo'q, e. Tushundingmi? Voy! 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 Endi tushundim, e. Tushundingmi? Voy, бля. Rahmat, bolalar. Ey, jigarlar. Ye, do'stim, dezodorant qani? Ay, jo'ramga berib yubordim, sasib yotgan ekan. A, san sassiq emasmisan? Tushunmadim man. Man sassiqmiman man? A, san sassiqchasan. Man. Voy. Bo'ldim devona, vanna, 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 vanna.